Demek eng avvalo nimadan boshlash kerak? Avval marketingga kirishdan avval o'sha har 10 tadan 9 ta sizdan biriga aylanib qolmaslik uchun odam raz biznes boshladimi? Yo'lga chiqdimi? Juda ham katta safar bu. O'ziga 4 ta savol berish kerak. Birinchisi, hozir qayerdamiz? Qayerga bormoqchimiz? Final destination dedi. O haqiqiy bizim maqsadimiz nima? Ve üçüncü savol qanday boramiz? Ve to'rtinchi savol borganimizni qanday bilamiz? Ya'ni asosiy maqsadga erishgandan keyin keyingi katta maqsadni qo'yish kerak. Avvalgi darslarimizda aytib o'tganmiz, har bir kompaniyada yoki har bir insonda hayotda oliy maqsadi bo'ladi, eng katta maqsadi. Unga erishtiruvchi yo'lni strategiya deb atarkan olimlar. Oliy maqsad o'zi kichkina kichkina maqsadlarga bo'linadi. Buni otini reja deymiz. O'sha rejalarni amalga oshirish uchun qilinadigan yo'llar, buni otini taktika deb ataymiz. Xo'p, O'zbekistonda marketingni holati qanday? Nima uchun siz bilan men bu sohada gaplashyapmiz? Umuman shu siz amallasa bo'lmaydimi? Ehtimol bo'lmasa hozir shunga javob beramiz. Ko'pchilik buni biladi, yoshi kattalar eslasa O'zbekistonda ishlab chiqarish subyektlari avval ancha kam edi. Juda ham kam edi desem bo'lavera. Birorta zavod yoki birorta ishlab chiqarish obyektiga borib narsa olaman desangiz, to'lov qilib qo'yib oldindan pul berib bir oydan keyin tovar olardingiz. Temir daftarga yozib qo'yishadi. Navbat kutib odamlar charchab ketardi. Sotuvchilar qiynalishadi. Hozir Xudoga ming qatla shukur, ishlab chiqaruvchilar ko'payib ketdi, xizmat ko'rsatuvchilarim ko'payib ketdi. Endi bitta masala, sotish muammo bo'lib qoldi. Shu qadar ko'pligidan agar birorta do'kon ochsangiz, ayniqsa oziq-ovqat do'kon ochsangiz, o'zlari kelib tashib ketishadi. Pulni berishingiz ham shart emas, pulni sotib bo'lganingizdan keyin berasiz deyishadi. Realga ishlashga ham tayyor. Shu qadar sotuv tizimi aktual, ya'ni dolzarb darajaga chiqdi. Endi o'z o'ylab ko'ring, endi marketing bu yerda kerakmi yoki kerak emasmi? Aslida marketing nima degani? Marketing inglizcha market degan so'z olingan, o'z talaffuzi marketing deb o'qiladi. Endi biz o'zbekchalab marketing deymiz. Xo'p. Ya'ni bozor degani. Bozor degani bilan bozordan ham ko'ra, bozorni ichidagi biz uchun eng qimmatli, eng qiymatli narsa, ya'ni inson iste'molchini o'rganadigan fan. Biz iste'molchilarimiz kimlar, qayerlarda yuribdi, ularning qarashlari qanaqa va uni qanday jalb qilib biz o'z tovarimiz yo xizmatimizni sotamiz. Xullas kalom, sizda produkt, mahsulot bor, iste'molchida ehtiyoj bor. U sizni qidirib yuribdi, siz uni qidirib yuribsiz. Ikki yoshni uchrashtirib qo'yadigan narsani otini marketing deydi. Umuman marketing haqida o'ta zo'r latifa bor, o'shani aytib o'tib ketay. Bir inson bozorga kepti, kelib eshagini bog'lab ichkariga kirib ketib, qaytib chiqsa eshagi yo'q ekan. Keyin odamlar eshagimni ko'rmadingizlarmi deb rosa qidirib so'rabdi, hech kim ko'rmagan ekan topolmadi. O'zi izlab ko'ribdi, yarim soat qidiribdi, hech qayerdan eshagini topolmabdi. Keyin siqilib o'tirsa bir odam kirdida, ha aka tinchmi desa, nega siqilib o'tirsiz? Eshagimni yo'qotib qo'ydim, yarim soatdan beri topolmayapman dedi. Ha, tabiiy eshak ekan. Mana biz topib kelamiz-a. Top kesek, sinchisigina mi berasiz? Falancha so'm pul beraman dedi. Ha, yaxshi deb. Hali odam ketib yarim soatda qidirib topolmay eshagini 3 daqiqada topib kelgan ekan. Og'zi ochilib qolgan hali eshakni egasi qarab turun. O'ylanib qopti-da. Shap yoqasidan ushlab tariq. Eshak topib kelgan odam. Sen kazzob o'g'ri, men eshagimni ataydan o'g'irlab ketgansan dedi. Nimaga unaqa deyapsiz? Sen o'g'irlab ketib, meni suyunch puli ta'ma qilmoqchi bo'lgansan. Isbotingiz qani desa, men yarim soatdan beri topolmagan eshakni sen qanaqasiga 3 daqiqada topding unda desa, haligi aytgan ekan. Men darrov qidirishga yugurib ketishdan avval to'xtab o'yladim.
Agar eşek bo'lganimda qayoqqa qarab yurgan bo'lardim dedim. Umuman, marketingning eng asosiy mohiyati, marketingning eng asosiy mazmuni sizni iste'molchi tarafdan o'zingiz tomonga qaray olishingiz, bozorga qaray olishingiz. İste'molchi bo'lganimda men o'zimni qanday tutardim degan savolga javob bera olish qobiliyatini, malakasini shakllantiruvchi fan. Bu azizlarim marketing bo'lar ekan. Umuman marketing nima degani? Siz bozorni o'rganishingiz, ob-havoni bilishingiz, iste'molchini attitude deydi shu xatti-harakatlarini, uni didini, uni sizni tovaringiz qanday qabul qilishini, qaysi narx unga to'g'ri kelishi, qaysi dizayn uni didiga mos kelishini hammasini hisob-kitob qilib o'rganuvchi fan bu marketing deyiladi. Bir tarixda bir ajoyib bir faylasuf odam o'tgan. Xitoyda Sun Tzu degan shu odamda The Art of War degan kitobi bor. Iskustvo vayni degan jang san'ati. Bu o'tgan shu 3000 yillikda yozilgan eng kuchli kitoblarning yuztaligiga kiradigan kitob. Management bo'yicha juda ham kuchli qo'llanma, marketing sohasida ishlatsa bo'ladi. O'shanda bir bandi keladi. Sun The Art of War kitobida shunday gap keladiki, siz jangga kirishdan avval jang qiladigan joyingizni avvaldan borib o'rganing. Qayerdan shamol esyapti? Quyosh qaysi tomondan qayerga qarab tushyapti? Qayerda dara bor? Qayerda yopiq qir bor? Iloji boricha tepadan pastga qarab urish kerak. Iloji boricha quyosh ko'z olmaydigan tomonda turish kerak, iloji boricha shamolga qarshi tomonda turmasdan urish kerak. Ya'ni kim sen avval o'rganib, keyin jangga kirishmas ekansan, juda ko'p yutqizishga duchor bo'lasan dedi. Agar avvaldan o'rganib, keyin jangga kirishsang, muvaffaqiyat katta ehtimol bilan sen tomonda bo'ladi dedi. Marketing ham umuman hozir iqtisodiy jang ketyapti desak, butun dunyo bozorlarida siz o'sha jang bo'ladigan joyni oldindan borib o'rganishingiz, shamol, quyosh, ob-havo sizga qanday ta'sir qilishini oldindan bilishingiz sizni muvaffaqiyatingizni ta'minlaydi. Siz bilmagan joyda urusha olmaysiz, siz bilmagan joyga kira olmaysiz. Odam ko'zini yumib o'rtacha odam agar endi boshlasa 40 qadamdan uzoq yura olmaydi. Qo'rqasiz keyin qadam tashlashga. O'shaning uchun darhol qadam tashlash uchun ko'zimizni ochish uchun marketing kerak ekan, bo'lmasa ko'zimizni qisib yurishimiz kerak ekan. Xo'p. Demak, marketingda eng birinchi nimadan boshlash kerak? Eng birinchi har kuni Xudo xohlasa bitta yaxshi hikoya marketingga oid, bitta yaxshi statistika va bitta yaxshi prinsipni aytib qisqaroq qilib Xudo xohlasa darsimizni yakunlash niyatimiz bor. Birinchi prinsip bu halollik prinsipi. İste'molchini bir martalik iste'molchi emas, uzoq muddatli aloqa o'rnatadigan sizni doimiy mijozingizga aylantirishingiz shart. Buning uchun avvalo sizda halollik prinsipi bo'lishi kerak. Bitta yaxshi misol bilan tushuntirib beraman. Yaqinda bir biznes treningda kuzatgandim. Trener aytib beryaptiki, men bir uy olmoqchi edim dedim. Uy olmoqchi edim, bir makler bilan kelishdik. Bir uyga taklif qildi. Bordim, uchastkani ko'rdim. Orzuyimdagi uy bo'lib chiqdi. Qo'shnilarim juda ham samimiy ekan, o'zimga yoqdi. Bo'ldi, olaman deb kelishdik. Haligi ayolim bir kelib ko'rsin. Nasib qilsa, unga ham yoqsa, pulini to'layman va sizga komissionniy shirinkamoy deydim o'zbekchasiga, beraman deb chaqirdim. Ayolim keldi. Ayolimga uyni ko'rsatayotgandim, ayolimga ham juda ham yoqdi. Shunda haligi makler dallol deydimi? Yugurib keldi oldimga dedi. Yugurib keldi-da, aka siz bir buyoqqa qarab yuborasizmi dedi. Ha nima tinchlikmi dedi. Chetga tortdi sekin. Uzr akajon, men sizni ayolingizni homiladorligini bilmagandim. Agar homilador ekanligini bilganimda men bu uyni sizga taklif qilmagan bo'lardim deb aytdi. Hayron qoldim. Nimaga desam, chekkada bir narsani ko'rsatdi. Hovlidan tashqari chiqdik.
shit bor ekan, hali elektr shit deydi. Elektr shitda transformatorlar ko'p joylashgan joy bo'ladi. O'sha joyga 30 metr yaqin ekan uyim. O'shani ko'rsatdi ekan, o'shani joyni ko'ryapsizmi? Ha. O'shandan chiqadigan kuchlanish shu endi rivojlanib kelayotgan bolalarga, ayniqsa bo'lib ham beremin ayollarga, homilador ayollarga juda ham negatif ta'siri bor. Bola rivojlanishida ta'sir o'tkazadi. Men to'g'ri o'tkazib yuborishim mumkin, sizga bu uyni aytmasam bo'lardi, lekin sizdan olgan pullarni men borib bolalarimni qanaqa bediraman deb menga ro'y-rost aytdi. Agar ishonmasangiz, o'zi tekshirib ko'ring internetdan. Agar yo'q olmayman deb fikringizdan qaytsangiz, men xafa emasman. Eng muhimi siz norozi bo'lib qolmang olgandan keyin deb aytdi. Keyin hayron qoldim, uyga kelib turib qidirdim. Qarasam rostdan ham shu transformatorlar ko'p bo'lgan, shu elektr setning markazi shitlari bor joyda kuchlanish yuqoriroq bo'lar ekan va u homilador ayollarga ta'siri bor ekan. Internetda qidirib topdimda, hali maklerga, ya'ni rieltorga telefon qilib, uzr uka, rostdan aytganingiz uchun rahmat, lekin shunday bo'lib chiqdi, men bu uyni ololmayman deb aytdim. Keyin aytyapti trener, boshqa makler topdim, boshqa uy topib berishdi. Rostdan yoqdi, atrofidaligi narsalar yo'q ekan. Keyin bu uyga ko'chib o'tdik. Yoqdi, yashayotdik. Oradan 10 kun o'tgandan keyin qaynanam bizga mehmonga keldida, uyni ko'rib, kuyov biz uy olmoqchi edik, xabaring bor, shu uyni topib bergan maklerni nomerini, raqamini menga bera olasanmi deb so'radi. Haligi trener savol beryapti zaldagilarga. Nima deb o'ylaysizlar, men qaysi maklerning raqamini beraman qaynonamga deyapti. Albatta birinchisi. Men qaynonamga qarab aytdim, oyijon, men sizga bu maklerni raqamini berolmayman, lekin undan ham zo'rini raqamini beraman. Men aniq ishonamanki, u sizni aldamaydi. Halol inson sizga eng zo'r, sizga to'g'ri tushadigan uyni topib beradi deb birinchi maklerni raqamini berdim dedi. Undan keyin uchta do'stim mendan shu yaqinda uy olding, realtor raqamini ber deb so'radi. Yana o'sha birinchi maklerni raqamini berdim. Yana kamiga mana hozir sizlarga katta biznes treningda o'sha maklerni gapirib reklama qilib turibman. Vaholanki men u bilan hech qanaqa shartnomani amalga oshirmagan, ya'ni xarid qilmagan bo'lsam da, uni halolligini ko'rib, uni jonkuyarligini ko'rib, iste'molchini rozi qilishini ko'rib, o'zimni orqamdan to'rtta salohiyatli xaridor topib berdim. Ya'ni men unga xizmat qildim deyapti. Shu, ya'ni eng birinchi qoida halollik prinsipiga asoslangan bo'lishi kerak marketing strategiyasi va iste'molchi bilan faqatgina bir martalik aloqamiz, uzoq muddatli long term da o'sha aloqani yo'lga qo'yishga harakat qilish kerak. Agar ko'p gapirmagan bo'lsak, 5 ta P'ni marketing mix tushuntirib, bitta statistika bilan bugungi darsimizda yakunlasak ham bo'lar ekan. Bu nima degani? 5 ta P marketing mix deb ataladi. Marketingda biz e'tibor qilishimiz kerak bo'lgan har bir kompaniya 5 ta P'ni mana shunaqasiga yozib, bunaqasiga konkurentlarini yozib, o'zini solishtirish kerak bo'lgan narsa bor. Buni otini birinchisi price, ya'ni narx, ikkinchisi product mahsulot, uchinchisi place joy, to'rtinchisi promotion marketing reklama, продвижение va oxirgisi personal, ya'ni kadrlar, xodimlar. Mana shu 5 ta yo'nalish bo'yicha, ya'ni bugun doskamiz yo'q, yodlab qolishga majburmiz. 5 ta indikator bo'yicha odam o'zini boyagi 4 ta savol bilan bir qiynab ko'rishi kerak. Ya'ni narx jihatdan. Mana siz savdogarsiz, hozir sotayotgan narxingiz bor. Ya'ni P'larni har biri bo'yicha boyagi 4 ta savolga javob berib ko'ring. Biz hozir qayerdamiz, bizning kompaniyamiz qayerda, qayerga qarab bormoqdamiz, o'z niyat nima? Unga qanday yetib boramiz va borganimiz qanday bilamiz? Masalan, siz hozir 250 mingdan bir tovar sotyapsiz. Hozirgi holatingiz, biz qayerdamiz degandagi P'ni javobi.
Maqsadimiz nima? Ya'ni siz iloji boricha arzonroq sotsangiz tezroq aylantirasiz. Foydangizni o'zgarmagan holatda narxni arzonlashtirish, ya'ni 230 yoki 200 ming qilish sizning maqsadingiz. Qanday boramiz? Iloji boricha birinchi qo'llardan olish yoki prямой import qilish. Va oxirgicha qanday bilamiz? O'z savolga javob aniq. Va promotion jihatdan ham, product jihatdan ham har bittasiga shu 4 ta savol berish kerak. Aynan hozir in current situation, hozir holatda qayerdamiz? Asıl maqsadimiz qayer? Unga qanday yetib boramiz va borganimiz qanday bo'ladi? Mana shu 5 ta P'ni o'zgartirish, rivojlantirish bo'yicha bu maslahat. Savol bermasa miya javob qidirmaydi. Savol bermasa inson harakatga kelmaydi. Juda ko'p savol berish kerak. Abdulloh ibn Abbos roziyallohu anhumodan so'rashgan ekan. Sizga buncha ilm qaydan kelgan desa, aqlli qalb bilan va so'rovchi til bilan degan ekan. Ya'ni mushohada qiluvchi qalb, aql bilan va ko'p savol beruvchi til bilan. O'shaning uchun inson yo bilgan odamlardan yo o'zidan tinmay savol beruvish kerak. O'zing sen qayerga qarab ketyapsan, qanday erishasan? Qaysi maqsading, qanday erishasan? To'xtovsiz ravishda. Xo'p, endi hozirgina statistikani sizlarga keltirib o'tay va bugungi darsni sekin yakunlaymiz. Bu birinchisi. Avval aytganmiz, takror bo'lsin, bugun rasman kursni boshi bo'lgan uchun. Avval business administration da bir qismi sifatida marketingni juda ham tez o'tib ketganmiz, lekin hozir endi batafsil o'rganishga bel bog'ladik, shuning uchun ba'zi bir ma'lumotlarni takrorlaymiz. Avvalgi darslarimizni ko'rgan bo'lsangiz, og'irmang. Demak, birinchi statistika sizni do'koningizdan mamnun bo'lib chiqqan inson, rozi bo'lib chiqqan inson o'zining atrofidagi 12 ta insonga sizning do'koningizni maqtaydi. Shu joydan oldim, tavsiya qilaman deb. Sizni do'koningizdan yoki xizmatingizdan norozi bo'lib chiqqan inson esa 30 ta odamga yomonlab chiqadi. Qayerdan olsangiz oling, lekin o'sha iploslardan olmanglar dedim. Bu juda ham o'yga tomdiradigan narsa. Ya'ni iste'molchi, xaridor atoyi xudo. Bizga ustozlar shuni o'rgatgan. Alloh taolaning ne'mati bo'ladi deb. Podsholardek kutib olib, podsholardek kuzatib qo'yish kerak. Juda ko'p sotuvchilarda ko'radigan bitta xatomiz bor. Ya'ni adolatni qilib gapiradimi yoki iste'molchini ishlashga majbur qiladi-da. Nomerni yozib oling, telefon qilarsiz, nomerni yozib oling. Telegramdan tashlasangiz o'zim jo'natib yuboraman, o'hokaza. Aslida siz uni nomerni yozib olishingiz kerak. Oddiy misol aytaman mana. Juda ko'pchilik telefon olgani, ko'pchilik Malikadan oladi, Toshkentdan. Yaqinda shu seminar guruhimiz bilan shuni gaplashgandik. Mana siz tasavvur qiling, yaqinda telefon oldingiz yoki eng oxirgi olganingizni eslang. Qaysi biringizga bir hafta o'tgandan keyin yoki 3 kun o'tgandan keyin telefon bo'lgan? Qaysi ma'nodaki? Assalomu alaykum. Aka yaxshimisiz? Ha, rahmat. Ming bor uzr, bezovta qilib qo'ydim. Men SSS Ali Malika bozorida shu do'kondan qo'ng'iroq qilyapman. Ismim falonchi. Esizda bo'lsa 3 kun oldin mendan telefon sotib olgandingiz. Ha, esadim deysiz. Aka, o'sha telefon yaxshi ishlayaptimi? Rozimisiz? Yo rang pangi o'xshamagan yo yoqmagan bo'lsa, qaytarib kelsangiz almashtirib beraman. O'zi hech kim bormaydi. Shunday uchun ko'ngil uchun so'rab qo'ygan taqdirda ham. Yoki biror bir tushunmayotgan joylaringiz bo'lsa, yoki biror ishlamagan, zuboy bergan joylari bo'lsa, ayting, iloj boricha shu muammolarni bartaraf qilaylik. Jonimni so'ring, beray, shu maslahat ayamayman deb qo'ng'iroq qilganmi sizga biror marta? Kimdir? Savol, o'ylab ko'ring. Farqi televizor olasizmi? Birorta mahsulot olsangiz, qimmatli mana. Qimmatli degani bitta oyligingizni olasiz, o'shani qiymatidan baland bo'lgan hamma narsa siz qiymatli, qimmatli buyum bo'lasiz siz uchun, oilangiz uchun. O'sha qimmatbaho bir narsa olsangiz, sizga 3 kundan keyin yoki 1 haftadan keyin qo'ng'iroq qilishgan, aka, sizga yo yangimga mavoda rangi yoqmagan bo'lsa almashtirib beraylik, yo biror joyi sifatsiz chiqqan bo'lsa almashtirib beraylik, yo tushunmayotgan joyingiz bo'lsa ayting, biz to'g'irlab beramiz yo maslahat beramiz deb so'raganmish paytgacha. So'ramagan, so'ramaydi ham O'zbekiston sharoitida menimcha so'ramasa ham kerak. O'sha qolganlarni so'ramagani sizning kuchli tomoningiz bo'lsin. Qaysiki
Endi tasavvur qiling. Telefonni oldingiz yo televizorni oldingiz. Sizga bir haftadan keyin telefon bo'lyapti. O'sha paytda raqamlaringiz olib qolishgan. Klientska baza deydi, buni shakllantirishdi. Assalomu alaykum. Falonchi aka yaxshimisiz? Falonchi opa yaxshimisiz? Ha, yaxshi, rahmat. Kim bu tanimadim? Opa, aka, men haligi Malika bozoridan falonchi bo'laman. Esizda bo'lsa bir hafta oldin bizdan televizor yo telefon olib ketgandingiz. Esladingizmi? Ha, esladingiz. Aka, shu yaxshi ishlayaptimi? Kamchiligi bo'lmadimi? Yo bu joyi yoqmay qolmadimi? Yo tushunmayotgan joyingiz bo'lsa so'rang, hozir hal qilay. Desa, nima deysiz? Bo'lasiz, hozir telefonga, televizorga tushunmaydigan odamlar o'zi qolmagan, lekin xursand bo'lasiz. Hozir ko'ngil odami kamayib ketdi-da. Odam juda ham xursand bo'ladi. Keyin qarang. Aka, biror xizmat bo'lsa yoki biror savollar bo'lsa yoki tanish bilishlardan o'bikim olaman deydigan bo'lsa, shu raqamda bo'lamiz. Agar ma'lumot kelmasa, saqlanib qo'ying, saqlab qo'ying. Doim 24 soat siz uchun biz aloqadamiz desa, siz aniq saqlab qo'yasiz o'sha odamni. Chunki haligi gapda o'sha kimki bir ko'ngli buzuqni xotirini shod aylagay, oncha borkin kaba vayron bo'lsa obod aylagay dedi. Ko'ngil so'raydiganlar kamayib ketdi hozir. Qarindoshlar so'ramaydi, begona so'rabman. Xullas. Hozir bizda nima, realniy hayotda nima bo'lyapti? Bozorga borsangiz, mana vizitkani olib qo'ying, telefon qilasiz, haligi yana kerak bo'lsa aylanib kelasiz, mana vizitkani olib qo'ying, vizitkani olib qo'ying, vizitka beradi. Tavba qildim. Menda savol tug'iladi. Men nima uchun aynan seni saqlab qo'yishim kerak telefonimda, bitta joyda band qilib. Nima uchun men miyamda bitta yacheykani sen bilan band qilishim kerak degan savolga javob bera olmasa, iste'molchi birinchi ko'ringan axlat qutiga siz vizitkani yo o'sha broshyurani yo flyer tashlab ketadi. O'shaning uchun siz unga nomeringizni saqlab qo'yishga buyurmasdan kelgan odamni iloji boricha nima mahsulot oldi? Voy, nima qo'limga tushdi. Xo'p. Nima mahsulot oldi? Qachon oldi? Raqami necha, ismi nima va qayerdan? Mana shu 5 ta ma'lumotni yozib qo'yishingiz kerak Excelga, juda bo'lmasa. Va albatta, shuni qonuniyat qiling, bitta operatorizga shuni tayinlab qo'ying. 3 kundan keyin yoki 1 haftadan keyin qo'ng'iroq qil deb, hol ahvol so'ra deb. Bu nima uchun buni aytayapman? Juda ko'pchilik yangi mijozlar orqasidan quvadigan bo'lib ketgan hozirgi hayotda. 95% marketing xarajatlari yangi klientni tortishga qaratilgan. Aslida yangi klient, yangi mijoz degani sizga juda ko'p narsa bermaydi. Statistika bo'yicha sizni avvalgi doimiy mijozlaringizga sotish ehtimolingiz 50-60% bo'ladi. Yoki cherez o'shalar orqali sotish ehtimolingiz 50-60% bo'ladi. Yangi mijozlarga sotish ehtimoli 5%dan 20%gacha. Bu nima degani? Sizdan avval mahsulot xarid qilgan odamlar va ularning networkingi, ya'ni qarindoshlariga, tanishlariga 10 tasidan o'rtacha 6 ta 7 tasiga sotish ehtimoliz bor, aniq bu statistika bo'yicha. Lekin yangi bir 10 ta hali odam bo'ladigan bo'lsa, mijoz kelib siz bir amallab SMM qilasiz, kanallarga reklama berasiz, o'z kam reaksiya berishadi, lekin o'shalardan ham 10 tasidan sotish ehtimoliz 2 ta bo'lar ekan. Bularni foizini keyinroq inshaalloh keyingi darslarda gaplashamiz, qanday ishlash haqida. Bugunchalik mana shunaqa gaplar edi. Qolgan statistikalar bilasizlar, masalan, dunyo bo'ylab 90% savdo irratsional, ya'ni aqlga tayanmas, hissiyotga berilib qilinadi, 10% aqliy qilinadi. Misol uchun Karzinkaga oddiy bir buxankaga borasiz, bir dunyo bozor qilib kelasiz, holanki u narsalar siz uchun ayni damda zarur, muhim bo'lmay turgan bo'ladi. Hissiyotga berilib qolib, nimalar olib qo'yganingizni o'zingiz bilmaysiz. O'shaning uchun hissiyotlarga berilmang.